Tanishlarimizga telefon qildirtiramiz. Faqat maksimal rol o'ynaysan, tushundingmi? Короче, ana odamdan pul olish kerak. Qilma, kontent u. Mani o'rnimda bo'lganingizda bilardingiz aka. San o'rningda bo'lganimda o'zim biladi nima qilish. Ismlari nima edi? Nodirxo'ja aka. Alo. Nodirxo'ja aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qilmadimmi? Bonuman, tanidingizmi? Mittivayn. Qatdan topaman shunaqa modellarni. Ha, nima gaplar? Charchamayapsizmi? Nodirxo'ja aka, bitta iltimos bilan chiqyotgandim, faqat noto'g'ri tushunmaysiz. Yo'q. Gay ushlaganda mana bu yerda qo'yib yubormayapti. Shtraflarim slishkom ko'payib ketdi. Hozir o'shanga pulim yetmayapti to'lashga. Bir ikkisim to'g'risi shunaqa xijolat bormi? Shunaqa xijolat bormi? Lekin men ham yomon xijolat bo'laman. Просто bolalar bilsa xafa qilishadi mani. Kartaga o'tkazib yuborish iloji bormi? Ha, ha, albatta bo'ladi. Nechi pul? 4 million. Hozir qaraychi. Keyin bilan maslahatlashib ko'ring. Shuni bitta ko'rib olay, aytaveraman. Ha? Xo'p, rahmat. Xo'p. Qilala, qilala. Hayotda real voqealar sinab yurmang yana tam. Qilyaptilar. Alo. Alo. Labbay. Ha, chiqar. Rahmat, yaxshi bo'lardi. Karta nomer aytaymi? Ha, sen qo'shaman. Rahmat Nodirxo'ja aka. Anaqa faqat 2 oilada bo'lib beraman, xo'p. Parod qildimmi? Yeb qo'ydimmi deyman. Ha. Bo'ladimi shunaqa qilsa? Ha, xo'p. Charchamang. Qo'yib yuboradingmi? Voy eshak. Ha, ha, o'zimniki. Bo'ldi. Bo'ldi, ha. O'zimda qilaman. Alo. Nodirxo'ja aka. Ha? 4 million kerak edi aka. Sangam. Qizlar telefon qilsa erib ketar ekansiz. To'g'risi yomon qiynalib ketaman. Menga ham oson tutmanglar. Yo'q, yo'q. Sen norasida muslima. Norasida muslima deylar. A, Nodir aka, odam bo'lmaysiz. Yomon pismiqman-da. Bu barakani o'chirmay oilani barakasini. Bolalar rizqini kesmay unaqa. Nima bo'ladi, birovga yaxshilik qilsa-chi, ko'paytirib beradi. Ha, yaxshi, ko'z tegmasi. Aka, men reelsga qo'yaman, rozi bo'ling. Nima o'z nomeringizni degani qo'ymasam. Ha, bitta mazgi deb qo'ying bo'pti. Mazgi.